21 asrını axborot texnologiyalarsiz, eng so'nggi rusumdagi texnika siz tasavvur qilib bo'lmaydi va bugungi kunda O'zbekistonda ham mana shu jarayonga ilk qadamlar tashlandi va ilk natijalar ham yomon emas. Ayni mavzuda biz suhbatlashamiz. Mahrom aka, mana ko'rib turibmiz, oxirgi paytda O'zbekiston axborot texnologiyalari, umuman raqamlashtirish hamma sohani juda ham bir ishchil ketyaptiki, kelajakdagi yutuqlarimiz ham shunga yarasha bo'ladi albatta. Keling, suhbatimizni shundan boshlaymiz. Kecha qanday edi, bugun qanday o'zgarishlar ko'zga tashlanyapti? Bu yildan boshlab barcha jabhalarda, ya'ni barcha iqtisodiyot tarmoqlarida biz raqamli texnologiyalarni joriy etishni boshlab yuborganmiz. Hozirgi kunda Axborot texnologiya vazirligi tomonidan 5 ta siyosiy ustuvor vazifalar belgilangan bo'ldi. Bu elektron hukumat tizimini, ya'ni raqamlashtirishni yanada rivojlantirish, IT tadbirkorlarning qobiliyatini kengaytirish belgilangan. Shu bilan birga Axborot texnologiya vazirligi bugungi kunda qishloq xo'jaligini raqamlashtirish yo'nalishi ham bizga berildi. 4-chi yo'nalishimiz bu axborot texnologiya sohasida kadrlar yetishib chiqarishimiz. Kadrlarsiz bu yo'nalishni rivojlantirish juda ham qiyin. 5-chi yo'nalishimiz esa bu O'zbekistonimizning infrastrukturasi, ya'ni raqamli iqtisodiyot, telekommunikatsiya infrastrukturasi bu mavjud bo'lmagan yo'nalish hisoblanadi. Ya'ni telekommunikatsiya raqamli iqtisodiyotning poydevor hisoblanadi. Barcha jabhalariga yuqori tezlikdagi internetni tatbiq etish orqali sohani rivojlantirishga erishamiz. Bugungi kunda elektron hukumat interaktiv davlat xizmatlari portal yo'lga qo'yilgan. Bu portal orqali biz 206 ta yangi xizmatlarni joriy etganmiz. Bu xizmatlar mana bugungi kunda pandemiya davri. Davlat organlariga murojaatda ular uydan turib o'zlariga kerakli bo'lgan ma'lumotni ola bilishlari kerak. Bu borada bu yilni o'zida biz 32 ta yangi xizmatlarni joriy etdik. Siz misol uchun ipoteka kreditiga ariza bermoqchisiz. Siz bunga bank xizmatiga borib o'tirmaysiz. Ya'ni bu yagona portal orqali siz ariza topshirasiz, arizangiz ko'rib chiqiladi, o'rnatilgan tartibda sizga javob keladi. Onlayn tarzda uni to'lash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Mana 5 ta yo'nalishni aytdingiz, Bahrom aka. Mana shu 5 ta yo'nalish bugungi kunda qaysi davlatlarda mukammal ishlayapti, qaysi davlatlarning tajribasini olish bizga ma'qul bo'ladi va bizning oldimizdagi muammolar nimalardan iborat edi? Elektron hukumat yo'nalishida Koreya davlati 3-chi o'rinda turadi. Ya'ni eng yaxshi xizmat ko'rsatish yo'nalishida 3-chi o'rinda turadi. Koreyadan maxsus ishchi guruh bizda xizmat ko'rsatyapti. Bu ishchi guruh bizga shu yo'nalishlarni bosqichma-bosqich o'z maslahatlarini, o'z tajribalarini aytibdi. Biz shuni o'zbek modelida amalga oshiryapmiz. Masalan, bu yil bizda onlayn abituriyentlarimizni arizalarni qabul qilish. Bu ham bir tajriba bo'ldi. Bu ham bu juda katta tajriba bo'ldi. Endi bugungi kunda Axborot texnologiya vazirligining oldiga qo'ygan maqsadi birinchi navbatda onlayn bularga dars berish jarayonlarini, ya'ni onlayn platforma qilib malakali mutaxassislar masofadan turib ularga dars berish yo'nalishini ham hozir ishlab chiqmoqdamiz. Keyingi yo'nalishimizda masalan agrar sohasini oladigan bo'lsa, fermerlar tomonidan ekilayotgan hosillarni, navi qanday holatda o'sayotgani, o'sha maydonda qanday nav ekilsagina o'shandan yaxshi hosil berilishini tahlil qiladigan tizim ishlab chiqilmoqda. Ya'ni yagona geo axborot tizimi. Bu sputingdan turib birgina agrar yo'nalishda emas, bu kadastr yo'nalishida ham bugungi kunda noqonuniy turar joylarni qurilishlar kuzatilgan. Bir bino qurilgan, lekin unda kadastr hujjati yo'q. Misol uchun, bularni har bittasini joyiga chiqmagan holda, Sputnikdan ma'lumotlarni olgan holda, ularni tahlil qilib, o'sha kadastr raqami yo'q joylarga onlayn raqamlar berish natijasida yoki bo'lmasa har bitta ekilgan joylarda nima ekilmoqda, qanday holatda, qanday hosil berishlarini oldindan tahlil qilishi amalga oshirmoq. Demakki, agrar sohada ham bugun mana shunday axborot texnologiyalari joriy etiladiki, bu O'zbekiston uchun ayni muddao bo'ladi. Chunki bu biz uchun juda ham kerak. Va mana shu biz turgan hozirgi bino ham Al-Xorazmiy nomidagi maktab ham bironta chet davlatdagi maktablardan qolishmaydi. Mana sinfxonalariga ham kirib ko'rishimiz mumkin. Barcha talablarga javob beradi va bu o'sha siz sanab o'tgan 5 ta yo'nalish da mukammal kadrlarni, salohiyatli, zamonaviy fikrlaydigan kadrlarni yetishtirishda mana shunday maktablarni o'rni katta. Mana shu maktabning imkoniyatlari haqida ham keling, ikki og'iz gapirib ketsangiz. Albatta. Bugungi kunda axborot texnologiya yo'nalishida kadrlarni tayinlash juda qattiq nazoratga olingan. Mana Toshkent shahrida
Muhammad Al-Xorazmiy nomidagi shu IT maktabi tashkil qilishimiz natijasida hozirgi paytda bu yerdan yetishayotgan kadrlarning salohiyati juda yuqori. Ya'ni bularga kerakli bo'lgan har bitta o'sha anjom deymiz ami zamonaviy texnologiyami har bittasi shu yerda mavjud. Yana bu bilan cheklanmagan holda prezidentimizning shunaqa topshiruvlari bo'ldi. Har bitta viloyat, shahar tuman kesimida shu IT yo'nalishidagi maktablarni tashkil etish. Bu maktablar nima beradi? Bugungi kunda mana 1,5 millionta abituriyent topshirgan bo'lsa, bulardan 10% bizni oliy ta'lim muassasalarimizga, ya'ni universitetlarimizga qabul qilinadi. Qolgan abituriyentlar nima qiladi? Qolgan abituriyentlarni ham biz o'qitishimiz kerak. Intellektual salohiyatini oshirishimiz kerak. Ular bilimli, ular faqatgina o'sha ma'lum bir cheklov kvotali natijasida universitetga kira olmagan bo'lsa, lekin ularda o'zini kreativnosti, o'zini potensiali hammasi mavjud. Bularga nima yo'nalishda axborot texnologiyasi yordam beryapti? Demakki, talabga yarasha taklifni ham qilib qo'yish. Albatta. Taklif shunday bo'yotki, bugungi kunda har bir tuman va shaharda, viloyatlarda nazar tutgan, ya'ni 200 dan ortiq raqamli texnologiyalar o'quv markazlari tashkil etyapmiz. Bu markazlar nima beradi? Bu markazlar IT yo'nalishidagi bilim va salohiyatini bizni o'sha o'qishga kira olmagan yoki bo'lmasa ishsiz qolgan yosh qatlamimizni o'qitamiz bu yo'nalishda. O'qish natijasida tegishli sertifikatlarga ega bo'ladi. Bundan keyin bizda har bir tumanimizda IT parklar tashkil etiladi. Bu IT parklar butun IT yo'nalishidagi tadbirkorlarni, kompaniyalarni maydonchasida tashkil etiladi. Mana shu IT park deyapsiz, bizning kelajagimiz bo'ladi, mana shu IT park. Shu IT park bizda iqtisodiyotimizning eng katta kelajagi bo'ladi. Chunki biz dasturiy mahsulotlarni chet el korxonalaridan sotib olmasdan milliy IT yo'nalishidagi ishlayotgan tadbirkorlarimiz, ya'ni yoshlarimiz o'zimizning milliy dasturlarimizni ishlab chiqaradi. Hozirgi paytda dasturiy mahsulotlarni iqtisodiyot tarmoqlariga joriy etmasdan turib, ma'lum bir biznes jarayonlarini avtomatlashtirish mumkin emas. Avtomatlashtirishimiz lozim bo'lgan joyga bizga malakali mutaxassislar, kadrlar kerak. IT yo'nalishida kadr oliy ma'lumotli bo'lish shart emas. Ular o'zini yo'nalishida mutaxassis bo'lish kerak. Qanchalik bizda shunaqa IT yo'nalishidagi kadrlar yetishtirdimi? Bu nafaqat bizni ichki iqtisodiy tarmoqlarimizni rivojlantirishga, bu kelajakda IT yo'nalishidagi eksportimizni oshirishga, ya'ni kelajakda biz 2025 yil oxiriga qadar 1 milliard dollarga yetkazish niyatimiz bor. Eksportimizni. Lekin oldin bizda mana 2016 yilga qarasa, misol uchun bizda eksportimiz 3.3 million bo'lgan. Yalpi ichki mahsulotlarimizni o'rnida IT yo'nalishidagi eksportimizni 2.2% ni tashkil qilgan. Bugungi kunda esa tadbirkorlarimizga juda ham keng imkoniyatlar yaratganimiz sababli eksportimiz o'tgan yili 15 million, bu yili 20 million dollarni oldimizga maqsad qo'yganmiz. Hozirgi kunda yana bir yo'nalishimiz bu eng ustuvor, eng jiddiy qo'ygan yo'nalish bu infrastruktura masalasi. Ya'ni aholini yuqori tezlikdagi internet bilan ta'minlash. Ijtimoiy obyektlarni ham nazarda tutaman. Mana bugungi kunda umumiy hisoblaganda 10 mingdan ortiq ta'lim beruvchi maktablarimiz bor. Har bir maktabni biz yuqori tezlikdagi internetga ulashimiz kerak. Undan tashqari sog'liqni saqlash obyektlarimiz bor. Bundan tashqari maktabgacha ta'lim, ya'ni bog'chalar. Mana shu 3 ta ijtimoiy obyektlar bizda 19 mingdan oshiq. Bugungi kunda bu obyektlarni mana 2 yil davomida biz 60%ga yaqin obyektlarni yuqori tezlikli internet qiladi. Ya'ni 11 mingta obyektdi. Yana bizda 8 mingta obyekt qolmoqda. Buni biz shu yilning oxirigacha imkon qadar barchasini ulashga harakat qilamiz. Lekin bularni har birini internetga ulash degani bu o'z-o'zidan bo'lib qoladigan narsa emas. Bu yerda optik tolali aloqa liniyalari bor, oxirgi qurilmalari bor. Bu barchasi oldinlari bizda bu import qilinadigan mahsulot edi. Endi bugungi kunda esa biz bu hammasini lokalizatsiya, ya'ni o'zimiz ishlab chiqaryapmiz. Mana Navoiyda zavodlarimiz bor, bu yerda optik tolali aloqa liniyalarini ishlab chiqarishga, yana modem qurilmalari, yana ko'pgina komponentalarni ishlab chiqarishga mo'ljallangan zavodlar qurdi. Mana Bahrom aka, IT parklar deyapmiz, raqamlashtirish deyapmiz, texnologiya deyapmiz. Lekin mana shu jarayonlarni ishlab ketishi uchun aytganimizdek kadr deyapmiz, kadr kerak deyapmiz. Endi ularni o'qitadigan albatta chet ellik mutaxassislar kerak. Shu nuqtai nazardan chet ellik mutaxassislarni jalb etish borasidami deb. Mana o'tgan yil prezidentimiz tashabbuslari bilan Amiti universiteti ochildi. Ya'ni Hindiston bilan hamkorlikda IT yo'nalishiga moslashtirilgan Amiti universiteti. Shu bilan birga IT park tashkil etildi. IT parki 1 yil bo'ldi. Unda
IT park direktörünün maslahatçısı etib, Hindistondan tajribali mutaxassis olib kelindi. Ya'ni biz chet ellik mutaxassislardan bu yerga olib kelish natijasida chet elda to'liq dasturni olib, lekin O'zbekistonning modelidan chetga chiqmagan holda yoshlarimiz zamonaviy texnologiya o'qitish jarayonidamiz hozir. Bu sohada qaysi yo'nalishni biz mukammal bugun ishlashini ta'minlab qo'ysak, o'sha aytganimizdek 5 yildan keyin, 10 yildan keyin bir sensatsion natijaga erishamiz. Sensatsion natijaga albatta erishamiz biz. Birinchi navbatda biz IT yo'nalishdagi mutaxassislarni tayinlashga. Biz maktablardan agarda shu yo'nalishga qiziqtira olsa bolalarni, shu yo'nalishda o'qita olsa, albatta ular maktabni bitirgandan keyin shu yo'nalishni tanlab turib, o'ziga oldiga maqsad qo'yadi. U o'zi xohlash kerak. Bu yo'nalishni o'zi tanlash kerak. Shunda bizga katta natijalarga erishamiz. Shundagina u yaxshi yetuk mutaxassis ola olamiz. Savolingizga javob, 5 yildan keyin biz mana shu raqamlashtirish jarayonlarini juda katta oldimizga marralab qo'yganmiz. Misol uchun, mana 2021 yil yakuniga bilan butun respublikani o'sha internet tarmog'i bilan ulash, mobil qamrovlarni egallash, umuman aholidan hozir chekka hududlarda ko'pchilik muammolar bo'lyapti. Buni yashirish kerak emas. Lekin u chekka hududlarni biz har bittasini reja asosida mana respublikamizni 100% qamrovini 21 yilni oxiriga qo'yganmiz. Telekommunikatsion infrastruktura bilan ta'minlangandan so'ng turli sohalarda shu yo'nalishga yoshlab bo'ldimi, bu yo'nalish o'zidan-o'zi o'sadi. Oldinlari mana arxiv tizimida yashirish hojati yo'q, umuman 100 yillik, 200 yillik ma'lumotlar saqlanadi. Bu ma'lumotlar qanaqa saqlanadi? O'sha qog'oz ko'rinishda saqlanadi. Bu qog'oz shaklini har birini raqamlashtirish kerak, bularni har bir skanerdan o'tkazish kerak. Bunga ma'lum bir vaqt talab qiladi. Hozirgi paytda. Agar uni raqamlashtirilmagan bo'lsa, qanaqa qilib siz o'sha xizmatdan foydalana olasiz? Shu sababli bu raqamlashtirish jarayoni o'z-o'zidan 1 yilda yoki bu qanaqadir 6 oyda bo'lib qoladigan narsa emas. Bunga ma'lum bir vaqt, ma'lum bir tajriba, ma'lum bir mutaxassislik kerak bo'ladi bu yo'nalishda. Shunda biz o'sha ko'zlangan maqsadga tezlik bilan yetishamiz. Bu 25 yilda aniq juda katta marra qo'yganmiz. Biz yetishamiz ham. Bu yo'lda sizga muvaffaqiyat tilaymiz, sog'lik salomatlik tilaymiz. Rahmat. Yangilanayotgan O'zbekistonda yangi oliy o'quv yurtlari tashkil etilyapti. Mana ko'ring, yangi O'zbekistonning yangi universiteti. Toshkent shahridagi Amiti universiteti. Biz bu oliy o'quv yurti nima maqsadda tashkil qilindi? Bu yerda qanday kadrlar tayyorlanadi? Shular haqida atroflicha suhbatlashish uchun shu universitet boshqaruv direktori Bobur Abdullayev bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Avvalambor mana shu universitet nima maqsadda tashkil qilindi Toshkent shahrida? Endi bizning universitet prezidentimizni 2018 yilda Hindiston Respublikasiga bo'lgan tashriflaridan so'ng islohotlar davomida tashkil qilingan. Nimaga endi Amiti universiteti tanlanadi? Hindistonni. Chunki Hindistonda Amiti universiteti xususiy universitetlar ichida birinchi o'rinni egallab kelyapti. Reyting bo'yicha 7 yildan beri. Butun dunyo tendensiyasini oladigan bo'lsak, IT tendensiyada Hindiston juda yuqori o'rinda turadi va o'z mahsulotlarini eksport qilish bo'yicha Hindiston yuqori darajalarga erishgan. Shuning uchun ham aynan IT sohasini mutaxassislarini tayyorlash uchun Hindistonni oliy ta'lim muassasasi O'zbekistonga keldi. O'qitish tizimi bizdagi amaldagi an'anaviy o'quv uslublaridan nimasi bilan farq qiladi? Yangiligi nimada? Boshqa universitetlardan farqi asosiy ikkita urg'u berish mumkin bo'lgan joyi bor. Birinchisi, Amiti bu global universitet. Bu faqat Hindistondagi yoki faqat O'zbekistonda ishlaydigan bo'lsa emas. Dunyoning 17 ta mamlakatida ishlaydi. Umumiy talabalarning soni 175 mingdan ko'proq. Faqat o'qituvchilarning sonining o'zi 6 mingdan ko'proq o'qituvchisi bor. Ya'ni globallik dunyodagi boshqa tendensiyalarga olib chiqa oladigan universitet. Ikkinchisi tomoni bu universitetni bitirayotgan talabalarga keyinchalik borib ishlash joyiga tayyor kadr sifatida yetkazib beriladi. Demak, mana shu zamonaviy oliy o'quv yurtini qaysidir ma'noda O'zbekiston bilan Hindiston o'rtasidagi hamkorlik aloqalari mustahkamlanib borayotganligini bir mevasi, mahsuli deb aytishimiz mumkin-da. Bu shunchaki tashkil bo'lmagan, juda katta umid bog'langan. Yaqin orada bu yerda malakali mutaxassislar voyaga yetib, samarasini berishi kerak. Bu esa sizlarga ham alohida mas'uliyat yuklaydi nazarimda. Albatta, sifatli mutaxassislarni tayyorlab berish bu hamma universitetlarni
oldiga qo'ygan maqsad bo'lsa, Namich universitetining asosiy maqsadi keyinchalik bizda bitirgan talabalar boshqa joylarga ishga borganda o'zini ko'rsata olishi va yaxshi yo'nalishlarda ishlab bera olishi. Chunki universitetlarning reytingi aynan ularni bitiruvchilarini qay darajada muvaffaqiyatli ishlashiga qarab belgilanadi dunyoda. Bu industriya emas. Bu yerda zavod, fabrika yo'q, boshqa narsa to'g'risida gap ketmayapti. Aynan kadrlar axborot texnologiyasini quradi. Shuning uchun ham bu universitet juda muhim. Shunga yarasha tanlovlar ham xuddi shunday bo'lsa kerak bu yerda qabul. Xuddi shuna qabul tanlovlarida aynan shu jihatlarga e'tibor beramiz. Bizda hamma fanlar ingliz tilida o'qitiladi. Chunki bizda dars beruvchi o'qituvchilarimiz 100% chet ellik mutaxassislar hozirda. Ya'ni O'zbekiston tomon AMIT bilan o'sha islohotlar davrida shunaqa talab qo'ygan edikki, bizga kelib o'qitadigan o'qituvchi doktorlik darajasiga ega bo'lish kerak va shu sohada 10 yildan kam ishlamagan bo'lish kerak. 1 million O'zbek dasturchilari loyihasi bilan AMIT universiteti qanday aloqasi bor? Bizning juda ko'p talabalarimiz bu dasturda qatnashyapti. 1 million dasturchida. 1 million dasturchi loyihasida va ushbu dasturni olib chiqayotgan shu IT park bilan AMIT universiteti o'rtasidagi kelishuv memorandum shartnomamiz bor. Shu asosida hozir bizning barcha talabalarimiz o'zining imkoniyatlarini ko'rsatib, loyihalarni olib chiqib IT park orqali, shu 1 million dasturchi orqali o'zlarini ko'rsatish imkoniyatlari bor. O'zi oxirgi yillar davomida O'zbekistonda aynan IT sohasida talabalarni tayyorlashga, ya'ni mutaxassislarni tayyorlashga juda katta e'tibor berilyapti. 1 million dasturchilarni tayyorlash, yangi universitetlarning ochilishi, tumanlarda IT markazlarini ochilishi, ularda o'sha universitetlar bilan qabram olinmagan yoshlarni IT sohasiga o'rgatish va juda ko'plab shunga o'xshagan loyihalar amalga oshirilyapti. Bu keyinchalik shu O'zbekistonda IT boom, ya'ni IT sohasining rivojiga katta hissa qo'shadi. Xorijdagi oliy o'quv yurtlarini Toshkentga O'zbekistonga kirib kelishidan maqsad ta'lim tizimida bir raqobat muhitini shakllantirish bo'lsa kerak. Juda to'g'ri aytdingiz. Chet elni mana shundagi universitetlarni O'zbekistonga olib kirishdan asosiy maqsad O'zbekistondagi ta'lim sifatini oshirish, o'quv jarayonlarida foydalanilayotgan shu adabiyotlar deymizmi, yoki metodikalarni davlat standartlaridan tashqari xalqaro standartlarga ham olib chiqish. Ikkinchi yo'nalish o'qituvchilarni mavqeini o'stirib borish, chunki o'qituvchining obro'si talabalar uchun ko'p narsa beradi. Qanchalik sifatli o'qituvchilar keyinchalik bizdan yetishib chiqishi, bularni hammasi aynan shu islohotlarni natija sifatida joriy etiladi deb o'ylayman. Umuman mana xorijdan kelib o'qituvchilar bu yerda dars o'tyapti. Ularni dars berish uslubi bilan bizdagi o'qituvchilarni dars berish uslubida qandaydir farq bormi? Asosiy farqi xalqaro vuzlarda o'qituvchi faqat yo'nalish beruvchi hisoblanadi. Aslini olganda bizning o'qituvchilar dunyo standartiga oladigan bo'lsak, juda sifatli, yaxshi o'qituvchilar hisoblanadi. Keng qamrovli va ko'p o'zini sohasini chuqur biladigan o'qituvchilar, lekin chet elda mana ko'ryapmiz o'qituvchilar kelib dars berishadi. Ular asosan yo'nalish beradi talabalarga, o'zini o'zi ustida ishlashni o'rgatadi. Nimalarga e'tibor berish kerak, qaysi adabiyotlardan foydalanish kerak va shunga o'xshagan yo'nalish ko'rsatuvchi narsalarni beradi. Lekin o'qitish metodikasida farq katta. Ya'ni xalqaro kelib o'qitayotgan o'qituvchilarimiz juda ko'p narsalardan foydalanish imkoniyatiga ega. Masalan deylik, mana shu interaktiv doskalar yoki prezentatsiyalar orqali, video roliklar orqali, o'zini yaratgan materiallar orqali talabalarga tushunarliroq ko'rinishda ma'lumot yetkazib beradi. Shu metodikalarni biz o'zimizga qabul qilib o'rganishimiz kerak. Mana touch screenlar orqali, boshqalar orqali yoki deylik, bu yerda internetga to'g'ridan-to'g'ri ulanish imkoniyati bor, Wi-Fi dostup orqali xohlagan ma'lumotini olish imkoniyati bor. Bu o'zidan Wi-Fi yetkazib beradi, xohlagan talaba o'zining telefon orqali ham kirib ko'rish mumkin. Yana bu yerda aytishim kerak, imtihon jarayonlarini dars beruvchi o'qituvchilar olmaydi bizda. Bizda imtihon oluvchilar boshqa, komissiya dars beruvchi o'qituvchilar boshqa. O'shanda biz o'qituvchini bilim berish darajasigacha belgilab ola olamiz. Bizning oliy o'quv yurtlarimiz nufuzli, uzoq tarixga ega bo'lgan oliy o'quv yurtlarimiz bor-ku. Nima uchun biz chet ellarda shunday ochmayapmiz? Bizning universitetlar nega bormayapti? Chunki bizning universitet tizimlari boshqacharoq tizimda o'qitiladi. Ikki xil o'zi dunyoda tizim bor. Bittasida masalan o'qituvchi asosiy bilim beruvchi, ilm yetkazuvchi bo'lsa, ikkinchisida o'qituvchi faqat yo'nalish beruvchi va kredit tizimi orqali o'qitiladi. Biz aynan shu kredit tizimiga bosqichma-bosqich o'tib olganimizdan keyin keyinchalik biz dunyodagi davlatlarga borishimiz mumkin bo'ladi. Oxirgi yillarda O'zbekistonda qilinayotgan islohotlar bunga to'g'ridan-to'g'ri dalolat berib turibdi. Juda xursand qiladi to'g'risi odamni. Biz ham qachondir shu davlat standartini dunyo standartlariga moslashtirib,
aynan yangi texnologiyalar orqali, yangi innovatsion yo'nalishlar orqali talabalarga bilim berish, ularni o'zini-o'zi ustida ishlash uchun undashni boshlashimiz kerak. Bu yerda asosan kompyuter dasturchilari, mutaxassislar. Qaysi xonalarda bular masalan dasturlash jarayonini o'rganadi? Keling, bizda bunaqa sinflardan aslida juda ko'p, bittasini ko'rsatamiz. Bu yerda aynan dasturlash yo'nalishida kompyuter injiniering yo'nalishida fanlar o'tkaziladi. Shu kompyuterlarda kompyuter dasturlash programmasini o'rganyapti. Shundaymi? Xuddi shunday. Biz albatta katta umid bog'laymiz ana shunday yoshlar ko'payishiga, ertaga xalqaro doirada O'zbekistonni bir obro'yini yana ham ko'tarishiga bir tilakdosh bo'lamiz. Amitsiyaning o'zi shunaqa qoidasi bor. Bizni bitirayotgan talaba oxirgi kursida qatga borib ishlashini aniq biladi. Korxonalar bilan kelishgan holda talabalarga imkoniyatlarni ko'rsatamiz. Xohlaganini tanlab olgandan keyin aynan shu korxonaga kerak bo'ladigan fanlarni o'qitamiz. Shu korxonaga borib ishlash uchun tayyorlaymiz. Ya'ni bir yil davomida tayyor ishchi sifatida tashkillashtiriladi. U chet elga borib ishlaydimi? Asosan O'zbekistondagi kompaniyalar bilan hozir kelishuvlarga boryapmiz. Lekin bu degani chet elning kompaniyalariga bormoqchi bo'lsa yoki biz ularga taklif qilgan ishlarni tanlasa biz yo'q demaymiz. Marhamat, xohlagancha. Bizga o'zimizda malakali mutaxassislar ko'proq kerak-ku. Albatta, bizga kerak, lekin bu degani boshqa yo'llarga borib ishlashida bu biz uchun zarar degani emas. To'siq qo'yish ham kerak emas. Albatta. Chet elga borib ishlagani O'zbekistonga o'sha malakani keyin olib keladi. Chunki IT sohasi global soha, bu yerda chegir qo'yib bo'lmaydi. O'zbekistondan ishlasa ham, Amerikadan ishlasa ham, yoki Hindistondan ishlasa ham, o'sha oylikni oladi. Men juda ko'p o'zimni tanishlarim, biladigan odamlarim bor, O'zbekistonda turib chet el kompaniyalari uchun ishlaydi yoki masalan chet elda turib O'zbekiston kompaniyalari uchun ishlaydi. Bizni ham universitetda umid qilamanki, bunday talabalar juda ko'p yetishtiramiz, lekin men hozir o'zida aytishim mumkin, juda ko'p o'zim biladigan insonlar bor, O'zbekistondan ketib boshqa davlatlarda tajribani o'rgatadi. Google'da ishlaydigan bolalarimiz bor, Microsoft'da ishlaydigan bolalarimiz bor. Men o'zim Samsung'ga borganda, Koreyaga borganda ko'rgan edim, juda ko'p bolalarimiz ishlaydi. Va aynan shu bolalar O'zbekistonda o'rgangan narsalarning ko'pchiligini yaqib borishadi, ko'rsatishadi. Men o'zimizdagi bo'lgan narsani aytishim mumkin, birinchi yilgi imtihonlardan o'tgandan keyin o'sha hamma imtihon jarayoni hindistonlik mutaxassislar tomonidan borilgan. Ulardan keyin men o'zim so'raganimda aytishdiki, O'zbekistondagi yoshlarni entuziazmi deydi. O'zbekistondagi yoshlarning bilimga chanqoqligi bizda yo'q deydi. Shunday. Ya'ni shuni o'zidan ko'rish mumkinki, qanchalik bizani yoshlarimiz yangilikka tayyor, yangilikni qabul qila oladi va ularga prosta shunaqa imkoniyatlarni yaratib berish kerak. Bizni ayni damda Navoiy viloyatining shimoliy hududidan tashqari boshqa barcha aholi punktlarida, Samarqand viloyatining Kattaqo'rg'on, Ishtixon tomonlarida, Buxoro viloyatining katta qismida tomosha qilayotgan bo'lsangiz, demak sizning televizoringiz Langar teleminorasi orqali tarqalayotgan to'lqinlarni qabul qilmoqda. Ushbu teleminora dengiz sathidan qariyb 2000 metr tepalikda joylashgan bo'lib, respublikamizdagi eng yuqori nuqtada joylashgan teleradio uzatish markazlaridan biri hisoblanadi. Markazda olib borilgan texnik va texnologik islohotlar natijasida efir sifati zamonaviy standartlarga moslashtirildi. Hozir bu turgan joylashgan xonamiz, hozir Langar radio televizion stantsiyasining raqamli uzatgichlar xonasi. Bu yerda Germaniya davlatida ishlab chiqarilgan Rodeshot quvvati 5 kilovat bo'lgan birinchi uzatgichimiz, Yaponiya davlatida ishlab Mac firmasida ishlab chiqarilgan quvvati 5 kilovatdan bo'lgan ikkita raqamli teleuzatgichlar kompleksi. Bundan tashqari UPS qurilmalari o'rnatilgan. Buda asosan bizani bu uzatgichlarimiz orqali davlat va mahalliy nodavlat telekanallarini efirga uzatib kelmoqdamiz. Bugungi kunda bu har bir peredachikdan 18 tagacha teledastur tarqatib, aholiga sifatli teledasturlar yetkazib beramiz. Bundan tashqari viloyatimizda uzoq aholi yashash punktlari mavjud. Bizda bunaqa punktlardan chul zonalari hisoblanadi. 40 ta shunaqa uzoq aholi yashash punktlari bor. Va ularda ham har biriga kichkina quvvatli raqamli teleuzatgichlar o'rnatilgan va bugungi kunda ularni ham yo'ldoshli aloqa tizimi orqali signallarni qabul qilib, aholiga yetkazib berish ishlari amalga oshirilyapti. Avvalgi texnologiya bilan solishtirganimizda
avvalgi xuddi shunaqa bitta qurilma bor yo'g'i bitta teledastur tarqatardi. Endi tasavvur qiling. Agar bugungi kunda 18 ta teledasturni tarqatishga biz eski texnologiyada tarqatsak 18 dona anshoqa qurilma ketardi. Bugungi kunda bu texnologiya bitta teledasturni o'zidan 18 ta 20 tagacha teledasturlarni uzatish imkoniyati bor. Bular orqali hammasi markaziy, ya'ni Toshkent dispetcherskiy katta punktidan hammasini boshqarib, hatto distansionni lokal ko'rish imkoniyati ega. Bu nima sababdan? Bu operativnostni oshiradi. Navoiy erkin iqtisodiy zonasini katta imkonlar platformasi deyishimiz mumkin. Bugungi kunda 19 ta zavod faoliyat yuritayotgan ushbu maskan ko'plab yangi tashabbuslar, yangi innovatsiyalarning boshlanish nuqtasiga aylanib ulgurdi. Biz bugun ulardan biri Telecom Innovation qo'shma korxonasi faoliyati bilan tanishamiz. Umuman olganda, korxona bugun O'zbekiston bozorida o'z mahsulotlari bilan yangi emas, faqatgina biz bilamiz, bugun o'sha raqamli telekanallarni, signallarni qabul qiluvchi o'zi doimiy hayotimizga kerakli bo'lgan tunerlar ham aynan ushbu mas'uliyat cheklangan jamiyat mahsuloti hisoblanadi. Biz ko'rsatmoqchi bo'lganimiz, korxona keyingi paytlarda o'sha ishga solayotgan yangi imkonlari. Biz ular bilan o'sha korxona direktori Bahodir aka Rustam bilan birgalikda tanishamiz. Assalomu alaykum. Sizlar? Shukrlik. Ruxsat bersangiz? Masofa saqlagan holda. Albatta. Biz o'sha korxonaning yangi imkonlari haqida eshitdik. Qanday jarayonlar ketyapti bugun? Ishlab chiqarish bosqichlari qanday olib borilyapti? Sizlar haqida nima qanaqa yangiliklar bor korxona faoliyatida? Qo'shma korxonamiz 2010 yilda Navoiy erkin iqtisodiy zonasi hududida tashkil etilgan bo'lib, O'zbek Telekom aksiyadorlik kompaniyasi ta'sischiligida tashkil etilgan. Qo'shma korxonamizga shuningdek Xitoyning ZTE kompaniyasi hamda Singapurning CVTechno kompaniyalari bilan birgalikda asos solingan. 2010 yilda dastlab biz ishlab chiqarishni oddiy raqamli televideniya signallarini qabul qiluvchi qurilmalardan boshlagan bo'lsak, bugungi kunga kelib 15 turdan ortiq telekommunikatsiya qurilmalarini ishlab chiqaryapmiz. Aynan qanday qurilmalar? Bugungi kunda eng asosiy qurilmalarimiz bu optik tolali tarmoqlar uchun 3 turdagi muftalar ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Ushbu loyihamizning qiymati 415 ming AQSh dollari miqyosida bo'lib ishlab chiqarish yo'lga qo'yilgan. Ya'ni eksport bob, import o'rnini bosuvchi mahsulotlar ishlab chiqarishni qo'yganmiz. Ushbu ishlab chiqarishimiz respublikamizda yagona bo'lib to'liq mahalliylashtirilgan dastur asosida ishlab chiqarilyapti. To'liq mahalliylashtirilgan. Faqatgina oldingiday yig'ish yoki boshqa variantlarda emas, to'liq granular shaklda olib kelinadi. Mana ko'rib turganingizdek, ishlab chiqarish liniyasi, quyish liniyasi, temir detallar ishlab chiqarish liniyalarimizdan quyilib, hamma narsa o'zimizda 100% mahalliy mahsulot bo'lgan granulardan ishlab chiqariladi. Bahodir aka, bu yo'nalishni, bu liniyani ishga tushirish nimaga kerak edi? Bizga qanday talab shunga yarashamidi? Bilasizki, telekommunikatsiya bu eng tez rivojlanayotgan tarmoq hisoblanadi. Dastlabki bosqichda mis kabellar yoki oddiy kabellardan aloqa liniyalari tashkil etilgan. Bugungi kunda yangi tarmoq o'zimizning respublikamizda ham optik tolali tarmoqlar keng yo'lga qo'yilyapti va yildan yilga optik tolali tarmoqlar tortib borilyapti. Bularning asosiy vazifasi barcha interaktiv xizmatlarni, barcha aloqalarni yaxshilash, tezligini oshirish. Chunki optik tolali tarmoqlarda tezlik chegaralanmagan. Ana shu tarmoqlarda ishlatiladigan asosiy qurilmalardan bittasi bu optik muftalar hisoblanadi. Chunki optik muftalarga keladi. Qisqa tushuntirib aytadigan bo'lsam, kabel keladi. Mana bu kaseta deyiladi. Kabellar kelib bir-biriga payvandlanadi. Kasetalar o'raladi. Bu muftalarimiz yerda ostiga, osmonga yoki ost qo'yiladigan joylarga, suvda ichiga germetizatsiya to'liq 100% germetizatsiya qilinganligi sababli ishlatiladi va xalqaro standartlar asosida ishlab chiqariladi. Shu paytgacha bu mahsulot qayerdan ishlab chiqariladi? Qayerdan olib kelinadi?
Şahsen bilişimçi bu mahsulot O'zbekistonda ishlab chiqarilmasaydi. Mana loyihamiz 2019 yılda amalga oshirilib, biz ishlab chiqarish liniyasini o'rnatdik. 2020 yıldan boshlab ishlab chiqarish to'liq amalga oshdi va mana bugungi kunga qadar 7000 dan ortiq 3 xil turdagi nuqtalar ishlab chiqarishga erishdik. Qarang, endi bu aytayapmiz, o'sha chetdan olib kelinardi. Biz endi aynan mana shu liniyani ishga tushirish orqali qancha valyutani tejab qolamiz. Hozir kunda mahsulotimizning mahalliylashtirish darajasi 70% ga yaqin. 70% ning ichida endi 30-35% chet elga mahsulot bo'ladigan bo'lsa, demak 70% chetga ketadigan mablag'ni tejab qolamiz. I yana bir afzalligi bizda ishlab chiqaradigan mahsulotimiz chet eldan keladiganligidan sifati ham yaxshi. Garantiya deydi, ya'ni kafolatni ham biz beramiz. Xizmat ko'rsatishni ham o'zimiz ko'rsatamiz. Ishlab chiqarish liniyamiz to'liq standart asosida Xitoyning Haitian kompaniyasining shaxsiy o'sha ishlab chiqarish eng yaxshi apparatlari yordamida ularning mutaxassislari bilan o'rnatib chiqildi. To'liq sikl olib kelindi. Bu o'z navbatida sifatni to'liq nazorat qilishimiz imkoniyati. Demak, har bir jarayon shu yerda qamrab olingan. Mana shu. Xo'p, endi aytyapmiz, o'sha katta investitsiya kiritilgan bu loyihaga o'sha katta mablag' sarflangan. Talab qanaqa? Qancha mahsulot ishlab chiqara olamiz? U aslida talab qanday? Biz o'sha O'zbekiston hududidagi mana shu mahsulotga bo'lgan talabni qay darajada qamrab oldik? Mana bugungi kunda bu yil hisobidan 7000 dona ishlab chiqargan bo'lsak, mahalliy dasturiy dasturiga kirganimiz yana 8000 taga yana hozir talabimiz bor. Bu degani biz yillik ishlab chiqarish va yillik talab miqdoriga biz yetib bora olamiz. Demak, imkonlarimiz mutanosib bir-biriga. Eng asosiy yana vazifamiz ishlab chiqarish o'zimizniki. To'liq mahalliy mahsulot bo'lganligi sababli qo'shni respublikalarga, MDH davlatlariga hozir biz taklifni jo'natganmiz. Mahsulotlardan berib yubordik. Ulardan takliflar kelishini kutyapmiz. Va yilning oxiriga borib eksportga chiqish rejalashtirilgan. Baqodir aka, endi bilamiz, korxona shu paytgacha o'sha bugungi kun hayotimizda eng ko'p kerak bo'ladigan o'sha raqamli kanallar signallarini oluvchi qurilmalarni ham ishlab chiqargan. Endi bu yangi loyihani ishlab chiqarish, yangi liniyani yo'lga qo'yish orqali oldingi mahsulot to'xtab qoladimi? Oldingi mahsulot ishlab chiqarish jarayonlari yoki biz birgalikda olib boramiz bu jarayonlarni? Hozirgi kunda raqamli liniya signallarini qabul qiluvchi qurilmalarimizni ishlab chiqargandan keyin biz talabga asosan bizda seximiz ko'rib turganingizdek 4 ga bo'lingan. Sifat nazorat bo'limi uchun alohida, ishlab chiqarishimiz quyish sexlari, temir detallarni ishlab chiqarish alohida, yig'ish sexlarimiz alohida. Bu degani bizda raqamli televideniya signallarini qabul qiluvchi qurilmalar yoki O'zbek Telekom aksiyador kompaniyasining interaktiv xizmatlari uchun qurilmalarimiz alohida ishlab chiqarilaveradi. Ha, u jarayonlar boshqa jarayonlar davom etadi. Davom etadi. Bu qo'shimcha holat. Bu qo'shimcha holat. Endi yana hozir agar sexga o'tamiz, mana bu seximiz endi yig'ish sexiga o'tayapmiz. Ishlab chiqarish sexidan alohida. Chunki bilasiz, ishlab chiqarish bilan yig'ish sexi alohida bo'lishiga sabab bizda sifat nazoratidan o'tgandan keyingina bu yerga ruxsat beriladi. Mana muftalarni yig'ish jarayonini ko'rib turibsiz. Har bir detalimiz. Mana temir detallarigacha tortib o'zimizda urilyapti. O'zimizda shtampovka qilinyapti. O'zimizda bolt yaykalari qo'yilib, o'zimizda 100% to'liq ishlab chiqarilyapti. Masalan, biror bir detalni bizga hozir chet eldan olib kelganimiz yo'q. Demak, hammasi o'zimizda qilinyapti. Umuman bu yerda ishlovchi xodim qanday talablarga javob berishi kerak? Endi mutaxassislarga qanday talablar qo'yasiz? Mutaxassis avvalo o'zini ishini sevishi kerak. Qachonki o'zingizni ishingizdan zavq olsangiz ana unda sizda ham rivojlanish bo'ladi, ishingizda ham baraka bo'ladi. Ishda ham unum bo'ladi. Shunday ekan, bizda asosiy yoshlarimiz o'zimizni sohani, axborot texnologiyalari universitetini bitirgan. Bizda cheklov yo'q. Har qanday sohani xodim bizga to'g'ri keladi. Faqatgina ishini chin dildan sevib, bizga foydasi tegadigan kadr bo'lsa, biz o'zimiz bilmaganimizni birgalikda o'rganib, bolalarga ishni o'rgatamiz. Mana yangi loyihamiz optik muftalar ishlab chiqarish bo'yicha o'tgan yil bizning 5 ta mutaxassisimiz Xitoy davlatiga borib, Haitian zavodining o'ziga borib ishlab chiqarishni ko'rib, har bir detalning qanday ishlab chiqarilishi, qanday sifatlarga javob berishini o'rganib, ishlab chiqarish o'sha yerda yaxshi bo'lgandan keyin xuddi shu detallar, xuddi shu mahsulotlar bizga jo'natildi. Ha, qo'lirom bo'lgandan keyin u yerda mana o'rganib kelib, oldin apparatlarni ishlab chiqarish liniyasini olib kelib olib, ularni chaqirmadik. Biz o'zimizni ishlatadigan apparatimizni borib ko'rdik. O'sha apparatimizni ular ishlatishdi.
o'sha apparatimizni ular bizga jo'natishdi. Demak, eplaymizmi, o'sha yo'lga qo'ya olamizmi deb borib jarayonlarni o'rgangan qoldi. Ishonch hosil qilish kerak. Bu birinchidan bizga katta dars bo'ldi. İkincidan bolalarni ishga qiziqishini orttiradi. Ertaga yangi loyiha kelsa, men yaxshi ishlaydigan bolalardan yana 2-3 tasini o'sha yangi loyihaga yo'naltiramiz. Chunki bu ham motivatsiya beradi ishlab chiqaruvchi. Ham dunyo qarashini oshiradi. Joyida ishlab chiqarishni ko'rgan bola bu yerga kelib boshqalarga ko'p o'rgatadi. U mutaxassis, anaki haqiqiy mutaxassis. Qarang, endi korxona o'zini o'sha mutaxassislarini har tomonlama o'sha jahon standartlariga to'liq javob bera oladigan bo'lish uchun bor imkonni ishga solyapti. Buning uchun o'sha keng sharoitlar yaratyapti. O'zi korxonaning daromadi qancha? O'tgan yilda 6,5 milliard so'mdan ortiq mahsulot ishlab chiqardik. Bu yilgi rejalarimiz Xudo xolasa 20 milliard atrofida belgilangan. Nimani hisobiga endi shuncha o'sish? Bizda yangi loyiha bor. Eksportga yo'naltirish harakatidamiz. O'shalar. Va import o'rnini bosuvchi mahsulot ishga chiqarishni boshladik. Interaktiv xizmatlar bizda oshayapti. Bir xizmat turini ichida sizga televideniya berishyapti, internet berishyapti, Wi-Fi berishyapti, kino yoki ko'ngilochar ko'rsatuvlar hammasini qilib beradigan apparatlar ketyapti. O'sha uchun bizani bozorimiz 21-asr axborot texnologiyalari asri. Biz oldimizga katta maqsad qo'yishimiz kerak. Mo'nagani bu hozir vaqti keldi sizning korxonangizga. Balki biz rejalarni 80% ga bajararmiz, 90% ga bajararmiz, balki 100% ga bajararmiz. Lekin yuqori maqsad qo'yishimiz kerak. Shu maqsadlarga erishish uchun biz harakat qilyapmiz. Bu yerda qanday jarayon? Bu jarayonimiz interaktiv xizmatlarni ko'rsatadigan home gateway deyiladi ingliz tilida, rus tilida domashniy router, ya'ni xonadon uchun routerlar. Hamma xizmatlarni bir joyda ko'rsatib beradigan apparatimiz. Aynan qanday xizmatlar? Hozir mana mutaxassisimiz test qilish jarayonini ko'rsatib turibdi. Mahsulotimiz mana oddiy misol, hozir yangi quriladigan barcha ko'rishingiz mumkin. Barcha korxonalarga, uylarga yoki har bir quriladigan obyekt optik tola etilyapti. Optik tolalarga kabellar ulanadi bunga. Optik tola keng polosali tarmoq deydi. Bu router bu. Aha. Buning imkonlari kengroq. Buning imkoni kengroq. Bunda chegaralanmagan. Aha, cheksiz tezlik bor. Bu cheksiz tezlik bor. Shunga uchun sizda bitta xonadoningizni o'zida hamma internetdan foydalanadi, televizor ko'rasiz, interaktiv xizmat ko'rsatadi. Televizorga ulash mumkin. Ham o'sha kompyuter, bu o'sha ham internetni beradi, ham telekanal, raqamli signallarni ham telefoniya qulay. Sizga telefoniya ulaysiz, video telefon qo'yish mumkin. Nima kerak endi buni ulash uchun xonadoningizga? Buni ulash uchun xonadoningizga bizning home gateway routerimiz. Va IPTV tuner kerak bo'ladi, televizor ko'rish uchun. Qolgan hamma narsa ana shu ikkita mahsulotimizni o'zi sizga to'liq barcha xizmatlarni ko'rsatib berishga qodir. Qarang, hozir endi biz bu yerda eng ahamiyatlisini ko'ryapmiz. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan va Navoiy viloyati Karmana tumani. Xo'p, ushbu mahsulot endi bu har birimiz uchun faxr. Jahon bozorida bugun sizning nomingizni qay darajada oqlay oladi? O'rni qanaqa biz chiqarayotgan mahsulotlarni? Jahon bozorida axborot texnologiyalari tizimi yoki har bir aloqa tizimlari deyarli bir xil standartda ishlaydi. Bizni mahsulotlarimiz xalqaro standartlarga to'liq javob berganligi uchun ham hozirgi zamonaviy O'zbek Telekom yoki boshqa provayderlarning liniyalariga, ularning xizmat ko'rsatish tizimiga mos tushadi. Shuning uchun bizda har bir mahsulotimiz xalqaro standart asosida ishlab chiqariladi. Usiz biz hattoki O'zbekiston ichki bozorga ham mahsulot sotolmay qolamiz. Xalqaro standartga javob bermasa, chunki biz xalqaro standart bilan globallashgan. Bizning barcha internet tizimlarimiz yoki telefoniyamiz, IPTV xizmatlarimiz hammasi xalqaro standartlar asosida. U standartlarsiz biz mahsulot ishlab chiqarishga haqqimiz yo'q. Biz bozorni yo'qotib qo'yamiz. E, xalqimiz ham hozir bilib qolgan. Biladi, farqlay oladi. Chunki kundan-kun o'zgarayotgan zamonda biz bir nuqtada to'xtab qolish imkoni yo'q. Chunki bugun hozir bizga chiqargan modelimiz ertaga kerak bo'lmay qolishi mumkin. Demak, o'sha faqat bir kunlik emas, ko'proq kunlik mahsulot ishlab chiqarishga harakat qilasiz. Xuddi shunday. Xo'p, demak, boya o'zingiz yuqorida suhbat davomida ta'kidlab o'tdingiz, bugun bizning davrimiz keldi. O'sha axborot asrida biz ishlab qolishimiz kerak. Bu yo'lda xo'p, endi qanday yangi rejalar bor? Yana nima bilan hayron qoldirmoqchisiz, umuman hayron qoldirmoqchisiz, xursand qilmoqchisiz? Endi hozir har bir shaxs, har bir aholimiz internetga yoki global tarmoqqa ulanish imkoniyatiga ega. Ularni hayron qoldirish qiyin masala bo'lishi mumkin, lekin biz bu yilgi rejalarimizda bor optik tolali tarmoqlar uchun OLT degan apparatni ishlab chiqarish rejalashtirilgan. Bu mahsulotlar optik kabellar to'g'ridan-to'g'ri ulanadigan mahsulotlar. Hozir
bular bo'yicha ishlab ketyapti. Mana mana shu muftalarimizni ulaydi. Oxirgi ishlatadigan abonent qurilmalarini ishlab chiqarmoqchimiz. U abonentlarimiz o'z tayyor mahsulotlarimizda bor. Undan ham ko'rsatib berishga harakat qilaman. Mana bu ishlab chiqargan mahsulotlarimiz. Mana bu UzDigital TV, ya'ni raqamli televideniya sinovlari. UzDigital. Har bir kompaniyaning logotipi tushirilgan, chunki ularning talabi asosida biz ishlab chiqarib yetkazib beramiz. Mana UzTelekom logotiplarini qo'yib boshqa qilamiz. Hozir muftalarimiz va boshqalarimizda biz o'zimiz logotipni qo'yamiz. Kelajakda plastmassa detallar ishlab chiqarish rejalarimizda mavjud. Bu bo'yicha hozir bozor marketing islohotlarini olib boryapmiz. İqtisodiy samarador bo'ladigan va ko'chma korxonani yana ham yuqori ko'taradigan mahsulotlar ishlab chiqarishga harakat qilyapmiz. Boya korxona rahbari ham alohida ta'kidlab o'tdilar, bugun kunda ushbu korxonada 40 nafar xodim faoliyat yuritmoqda. Bu degani o'sha 40 ta oilaning ro'zg'ori aynan mana shu darboqdan butlanmoqda. Assalomu alaykum. O'zingizni tanishtiring. Ismim Turdi Umidjon Olimovich. Mana shu qo'shma korxonaga 10 yildan beri ishlayman, 2010-yildan beri. Vazifangiz nimadan iborat bu yerda? Mana bu yerda mana shu termoplast apparatni ishlataman, hozir tutgan muftani kastasını, tak kısmını işlep çıkartıyorum onu. Onun için sorumlu. Bana bu. Çıkan maksulotumuz. Bu kolda tayyor bölgenini sıfatıya karar. Bana bu tarafa koyalım sıfatlısını. Bu tarafa sıfatlısını bana batı koptu belirmeye koyalım. Bana bu sırf maksulotumuzun kısmını da. Buraya bir şey sıfatlı kalmasını koru bağlı. İşten boş çıkan bu dizine zor atılır. Su ve acırat koyasın. O yıl aldığın işe rahatlar kanakaydı. Bu kanakta yengillikler, kanaka yengillikler oldu korkanada. Korxonada 10 yil oldinga nisbatan o'zgarishlarga oldin faqat ish jarayoni bo'ladi. Hozir mana zagenni o'zimiz nondan ishlab chiqaramiz hozir. Nondan ishlab chiqarib mana shu yangi apparatlar keldi, shularni ishlab chiqaramiz hozir. Termoplast apparatdan o'z qilamiz, faqat qarab tursak bo'ldi, sifatiga, kamchiligiga qarab tursak bo'ldi. Qanaqa sharoit yaratib bergan? Daromadingiz yaxshi bo'lmoqda? Daromadim yaxshi. 10 yildan beri ishlayman. Oilamni shu orqali boqaman. Nechta farzandingiz bor? 2 ta farzandim bor. İkta farzandım bu. Bu oylamga yetadi, orttirib yana qo'shimcha ishlamlar hisoblanadi. Rahmat, charchamang, siz bar ordan. UzBekTelekom aksiyadorlik kompaniyasi ishtirokidagi korxonalar o'sha Navoiy erkin iqtisodiy zonasida birgina emas. Biz hozir ulardan yana birining oldida turibmiz. Bu Telekom Device Pro. Bu kompaniya bugun kunda har bir qadamimizda kerakli bo'lgan o'sha smartfonlar deymizmi, o'sha gadjetlar, aqlli mahsulotlarni ishlab chiqaradi. UzBekTelekom aksiyadorlik kompaniyasi ishtirokidagi korxonalar o'tgan yil davomida 20.3 milliard so'mlik mahsulot ishlab chiqargan va xuddi shuncha mahsulotni bozorlarda sotgan. Biz hozir kompaniyaning ichkarisidagi o'sha olib borilayotgan jarayonlar bilan birgalikda tanishamiz. Ko'rib turganingizdek, aqlli mahsulotlar ishlab chiqariladigan tashkilotda muhit ham shunga yarasha bo'ladi va shu o'rinda biz o'sha korxona haqida ma'lumot berib o'tamiz. Korxona o'z faoliyatini 2016-yilda boshlagan va bugungi kunda bu yerda ishlab chiqariladigan mahsulot turlari 50 dan ortiq. Biz hozir o'sha korxona direktori Nodir aka Rahimov bilan suhbatlashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nodir aka, bugungi kunda o'sha korxonangizda qanday mahsulotlar ishlab chiqarilyapti? Biz qanday maqsadlar yo'lidan boryapmiz? Shularni birgalikda jarayonlar orqali kuzatamiz. Korxonamizda dan ortiq mahsulotlar ishlab chiqarilyapti. Har xil turdagi GSM telefonlari, CDMA standartidagi telefonlarimiz, qolaversa Wi-Fi routerlarimiz bor, USB orqali ulanadigan routerlarimiz bor. Ofisni CPU routerlarini chiqaryapmiz. Undan tashqari mana bolalarning aqlli soatlari hozirgi kunda korxonada ishlab chiqarilmoqda. Demak, bugungi kunda o'sha nimaga talab ko'proq bo'lsa, nimaga talab yuqoriroq bo'lsa, hammasini chiqaryapmiz. Xuddi shunday. Xo'p, o'zimizning bozorida talab qanday bo'layaptimiz sizning mahsulotlaringizga? Haqiqatan ham raqobat katta bu bozorda. Shunga qaramasdan biz hozirgi kunda o'zimiz o'rnimizni topib kelyapmiz. Bozorda mahsulotlarimiz sotishi yaxshi. 2020-yilning demak 6 oyligida biz mana 12 milliardga yaqin mahsulotlarni sotib ulgurdik. Hozir mana bolalarimiz bizani demak rozetka va uyquchatlarni ishlab chiqaryapmiz. Bu demak mana yangi turdagi rozetkamiz. Bu o'z ichida USB portlarini ham mujassamlashtirgan. Demak odamlarga qulaylik yaratish uchun demak vilkani tiqmasdan turib demak o'sha USB orqali, kabel orqali ulanadi. Nodir aka, endi umuman olganda bugun bu
bozorida aynan smartfonlar deymizmi, gadjetlar bozorida raqobat juda kuchli. Keyin biz bilamiz, odamlarimiz ham o'rganib qolishgan asosan o'sha brend tovarlarga shoshishadi. Keyin endi o'rin olish ham oson bo'lmagandir. Xo'p, biz xaridorlarni jalb qilish uchun qanday o'ziga xosliklar taqdim qilyapmiz, nimalar qanaqa yangiliklar bilan chiqyapmiz? Korxonamizda birinchi o'zimizning milliy smartfon ishlab chiqardik. Bu milliy smartfonimiz Android 9 sistemasida qurilgan bo'lib, ajralib turadigan joylari shundaki, biz o'sha milliylik xususiyatlarini unda mujassamlashtirganmiz. Bulardan demak, o'sha kutubxona, keyin hukumat programmalari yuklangan telefonda, unda demak, o'sha kutubxonani oladigan bo'lsak, u yerda mingdan ortiq demak, o'sha o'zimizning milliy asarlar. Xolasa keling, o'sha tayyor mahsulotlaringizni ko'rib, suhbatimizni davom ettiramiz. Ha, bu yerda tayyor mahsulotlarimiz. Da, standda ko'rib turganingizdek mana bolalarning aqlli soatlari. Bu GSM standartda ishlaydigan, demak, hamyonbop telefonlar. Bu mana Wi-Fi routerimiz, USB routerimiz. Tepada mana ko'rib turganingizdek hamma rozetkalarimiz turlari. Aqlli soatlar. Bugun endi mana shu bu turdagi mahsulotni dunyoning ko'plab mamlakatlarida chiqariladi va demak, bu biz raqobatlasha olamizmi o'sha jahon bozoridagi mahsulotlar bilan? Sifat bo'ladigan bo'lsa, sifat bo'yicha raqobatlasha olamiz. O'sha chet el mahsulotlaridagi nimaki jamiki funksiyalar bo'lsa, bizda ham o'sha mahsulotimizda bor. Bolani demak, qayerdaligini ko'rib bilasiz. Ikkinchisi, demak, o'sha o'tirgan muhitdagi ovozlarni eshitib turish qobiliyatiga ega bo'lasiz. Kameraligini oladigan bo'lsak, o'sha joyda o'tirgan joyda ko'rib ham tura olasiz, bolaga sezdirmagan holda. Aha, demak, bola o'zi bilmagan holda bu jarayonlar axborot yetib ota-onasiga, axborot yetib borib turadi. 2019-yilda bo'lgan bir yaxshi voqea deymizmi? Tojikistonga eksportni amalga oshirdik. Bu Indigo Tojikiston, ya'niki TCL kompaniyasi Tojikistonni. Ular bilan shu 1 million AQSh dollariga teng shartnoma tuzilib, hozirgi kunda mana 100 ming dollarga mahsulotlarni yetkazib berdik. Wi-Fi routerimiz, USB donglarimiz va yana bir routerimiz bor, CP router degan, o'shalar ham sotildi. Xo'p, mana bu yerda o'sha yuqorida aytgan telefoningizni ko'ryapmiz. Da. Imkonlari qay darajada, qanaqa funksiyalari bor bu telefonni? Ishlash tezligi, demak, o'sha aytilgan iPhone 10 dan hech ham qolishmaydi. Narxi esa o'zingiz ko'rganingizdek ancha hamyonbop. Yana bir ajralib turadigan joyi, har bir odamga biza nomma-nom yozib berish qobiliyatiga ham egamiz. O'zbekistonda ishlab chiqarilgan va aynan telefonning yuqori qismida biz o'sha davlat ramzlaridan biri gerbni tasvirini ko'ryapmiz. Bu albatta har birimizga faxr tuyg'usini beradi va yana bir endi mana shunday yangi texnologiyalar bilan yangi innovatsiyalarni amalga oshirayotganlar kimlar? Bu bizlarni ko'rishga qiziqamiz. Yosh olimlar demak jamoasi bu yerda faoliyat yurityapti. Ular qanday sharoitlarda ishlayapti? Ularni ham borib ko'ra olamizmi? Albatta. Qaysi ketdik? Biz hozir mahalliylashtirish bo'limiga keldik. Mana shu yerda siz aytgan o'sha olim yigit va qizlar o'sha yangi mahsulotlarni yaratish bilan mashg'ullar. Demak, o'sha hamma katta tashabbuslarning boshlanishi aynan mana shu nuqtada bo'ladi. Xuddi shunday. Ko'rib turganingizdek, mana 12 ta xodimimiz bor. Har biri o'z yo'nalishi bo'yicha yangi mahsulotlarni topish va ularni mahalliylashtirish. Mana ko'rib turganingizdek, mana qizimiz Zarnigor aynan Hindistonda o'qib kelgan IT yo'nalishida va o'sha siz ko'rgan smartfonni yaratilishiga shu hissa qo'shgan qizimiz. Assalomu alaykum. Xormay. Nimalar bilan bandsiz, qanday jarayonlar ketyapti hozir? Hozirda bir nechta yangi proyektlar ustida ish olib borilyapti. Bulardan asosan Smart City loyihasi, aqlli shahar. Aqlli shahar loyihasi bo'yicha quyosh nuridan quvvatlanuvchi ko'cha yoritgichlari ustida ish olib borayotgan. Demak, bu o'zini quvvatlab boradi. Da, o'zini quvvatlab. Hech qanaqa elektr energiyalarsiz, gazsiz quvvat olish jarayoni 6 soat bo'lib, u 12-16 soatga yetadi. Hamda yomg'irli kunlarda yoki bulutli kunlarda jamlangan energiyasi tufayli 2-3 kun davomida bemalol quyosh energiyasiz ham ishlashi mumkin. Zarigor endi asosan bunday korxonalarda asosiy kuchi uni bozorda o'rin egallaydigan o'rni mana siz kabi olimlarning umuman harakatlari, izlanishlariga bog'liqdi. Bu yerda jamlangan jamoa sizning nazaringizda bu talablarga hammasi javob bera oladigan bugungi kun talablari asosida harakatlana oladimi? Albatta, o'zingiz ko'rganingizdek bizlarni xodimlarimiz hammasi asosan yoshlardan iborat bo'lib, hammamiz kuch-g'ayratga to'la yoshlar hisoblanamiz. Qanday niyatlarni o'ylayapsiz? Qurilishi rejalashtirilayotgan IT parklar va aqlli shaharlar proyektlari ustida ish olib boryapmiz. Shu proyektlar uchun kerakli bo'lgan mahsulotlarni
hamda telekommunikatsion qurilmalarni ishlab chiqarishga hozir tayyormiz, qaytganmiz. Katta rahmat, charchamanglar deymiz. Mana hozir Nodirga biz o'sha birgina aqlli shaharlar uchun mo'ljallangan qurilish materiallari borasida kichikgina sirni bildik, yana qanday rejalar bor korxonada? Xavfsiz shahar, aqlli shahar respublikamizda juda rivoj olgan. Biz ham o'sha zamon talabiga mos ravishda shu demak loyihalarga qaratilgan qurilmalarni yaratish bilan ovoramiz. Bizning o'lkamizda xabarimiz bor, 365 kundan 350 kunimiz quyoshli. Bundan foydalanmaslik menimcha bu aqlsizlikdir. O'ylaymizki, bu korxonadan biz hali katta-katta innovatsion g'oyalarni kutib qolamiz va Nodir aka siz bilan aynan shu nuqtada xayrlashamiz. Rahmat sizga. Ishlaringiz baroridan kelsin. Xayr. Rahmat. Dasturimiz davomida ko'rib guvoh bo'ldingizki, bugun sohada katta o'zgarishlar bo'layapti va har bir yo'nalishda ma'lum bir ishlar amalga oshirilyapti va eng muhimi bizni bu yo'nalishda katta potensialimiz bor. Bu yoshlar. Yoshlarni bugun biz mukammal o'qitib, mukammal bu sohani mutaxassisi qilib tarbiyalay olsak, ertangi kunimizda albatta ular iqtisodiyotimizni lokomotivi hisoblanadi va zamonni o'zi ham ko'rsatib turibdi. Bugun axborot texnologiyalarini rivojlantirmagan davlat albatta ortda qolib ketadi va O'zbekiston bu sohada rivojlanishda allaqachon ilk qadamlarni tashladi va sensatsion natijalarni ham albatta biz 5 yildan keyin, ana boring 10 yildan keyin yaqin fursatlarda ko'ramiz.